Assalomu alaykum, ETV telekanalda yangiliklar informatsion dasturi studiyada Gulzora Abdullayeva. Yoshlar bilan ishlashda madaniy-ma'rifiy ishlar samaradorligini oshirish prezidentimizning 2019-yil 27-dekabr kungi ma'ruzasi ahamiyatini keng tushuntirish maqsadida mutasaddi rahbarlarni yoshlar bilan uchrashuvlari o'tkazilmoqda. Kuni kecha Ellikqal'a tumanida ham prokuror va yoshlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Navbatdagi lavhamiz ana shu xususida. Yurtimizda yoshlarga yaratilayotgan imkoniyatlar ko'lami yanada kengaymoqda. Fikrimizning yaqqol namunasi sifatida bugun Ellikqal'a tumanida yoshlarning muammolarini, taklif va tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash maqsadida Ellikqal'a tuman hokimi o'rinbosari Bekzod Alimov, Ellikqal'a tumani prokurori yordamchisi Arslan Uzoqbayev hamda tumandagi mutasaddi korxona tashkilot rahbarlari ishtirokida Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 67-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida prokuror va yoshlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Bunday tadbirlarni o'tkazishdan asosiy maqsad yoshlar oldida turgan muammolarni aniqlash, ularning yechimida o'z vaqtida ko'mak berishdan iborat. Bunday uchrashuv va tadbirlarda yoshlarga bo'lgan munosabat, yoshlarga doir davlat siyosatini amalga oshirishdagi harakatlar mujassam. Uchrashuv avvalida Ellikqal'a tumani hokimi o'rinbosari Bekzod Alimov so'zga chiqib, O'zbekistonda yoshlarga prezidentimiz tomonidan berilayotgan alohida e'tibor va g'amxo'rliklar haqida gapirib, bunday ishlar shunchaki bo'lmayotgani, qilinayotgan har bir amal zamirida yoshlarning kelajagi mujassamligini eslatish barobarida biz ham prezidentimiz aytganlaridek doimo sizlar bilan olg'a intilmog'imiz lozim deya ta'kidladi. Shuningdek, tadbir davomida diniy ekstremizm, terrorizm, giyohvandlik, odam savdosi, ommaviy madaniyat kabi xavf-xatarlar kuchayib borayotganligi va bu borada yoshlar hamisha ogoh bo'lishi lozimligi ta'kidlandi. Ochiq-oshkora muloqot tarzida o'tgan uchrashuvda yoshlar erishayotgan yutuqlari, o'zlarini qiynayotgan turli muammo va masalalar yuzasidan erkin fikr bildirdi. Uchrashuv davomida sud huquq tizimidagi islohotlar, ezgu tashabbuslar, yoshlarga qaratilgan e'tibor va g'amxo'rliklar haqida, xususan Ellikqal'a tumani hokimi o'rinbosari Bekzod Alimov tadbirkorlikni rivojlantirish, biznes boshlash yo'l-yo'riqlari haqida ta'kidlab o'tdi. Yoshlar tomonidan berilgan savollar sud jarayoni, prokuror mas'uliyati va sohadagi ta'lim tizimi, tadbirkorlik, bandlikni ta'minlash haqida bo'ldi. Uchrashuv davomida tuman yoshlardan tushgan bir qator taklif va muammolar ko'rib chiqildi va ijobiy hal etildi. Shuningdek, har bir murojaatga uchrashuvda ishtirok etgan daxldor tashkilotlar rahbarlari tomonidan munosabat bildirildi. Darvoqa, uchrashuv davomida bo'sh ish o'rinlari yarmarkasi ham tashkil etildi hamda ish izlab yurgan yoshlar, ayniqsa ishsiz xotin-qizlar ish bilan ta'minlandilar. Shuni alohida ta'kidlash joizki, tashkil etilayotgan bu kabi uchrashuvlar yoshlar manfaatiga xizmat qilayotgani bilan ham yanada ahamiyatlidir. Salomatlik tuman boylik, tan salomati jon rohati. Sog'lig'imiz haqida gap borar ekan, xalqimizda bu kabi hikmatlarni yana ko'plab keltirish mumkin. Prezidentimiz rahnamoligida mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng qamrovli islohotlar, xalqimiz turmush sharoitini yaxshilashga qaratilgan izchil chora-tadbirlar tizimida sog'liqni saqlash va aholi salomatligini muhofaza qilish alohida o'rin tutgan. Hozirgi lavhamiz Ellikqal'a tumani O'yqala qishloq vrachlik punkti faoliyatidan tayyorlandi. Mamlakatimizda aholi salomatligini muhofaza qilishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bu borada sog'liqni saqlash tizimini isloh qilish, jumladan malakali vrachlar tayyorlashni yo'lga qo'yish, tibbiyot muassasalari moddiy texnik bazasini mustahkamlash, ayniqsa kasallikning oldini olish, erta aniqlash va bartaraf etishda muhim bo'g'in bo'lgan qishloq vrachlik va oilaviy poliklinikalari faoliyatini rivojlantirish bo'yicha tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi Ellikqal'a tuman tibbiyot birlashmasi masiga qarashli O'yqala qishloq vrachlik punktida ham hudud aholisi uchun ayni muddao. Bunday imkoniyatdan aholi juda xursand, chunki endi ular uzoq yo'l bosib tuman tibbiyot birlashmasiga emas, balki o'zlariga yaqin bo'lgan poliklinikada malakali shifokorlarning ko'rigidan o'tmoqdalar. Guvohi bo'layotganingizdek, hozirda deyarli aholining barchasi shu yerga kelib davolanmoqdalar. Qolaversa, endi qishloq aholisi tez tibbiy yordamni ko'p kutishmaydi. Klinik tahlillar topshirish, shifokorlardan malakali tibbiy yordam olish uchun tuman markaziy shifoxonasiga borishga hojat qolmadi. Men Guliston ovul fuqarolari yig'inining fuqarosiman, Kenjayev Qo'zoyman. 67 yildan beri shu yerda yashayman. Hozir bir ish bilan bu meditsinani ko'rishga keldim. Endi burungidan o'zgarish katta.
bütün hemme şerait yaratılgan, medisina hizmetçileri hemşirelerim yakışı, memlesi yakışı, öylerim varıp her haftada bir merte aylanıp duradılar. Adamların sağlığından, akvalından, medeniyetinden xoğurlaşıp duradılar. Şimdi köp merte ötken vaxtlardan güde yakışı. Bütün kadınlar gün sayın tecrübesi açıp, melekesi açıp buradır. Bu diyen gep elini sağlık için yakışı. Şimdi şu biraz 5000-6000 can yaşıydı şöyle. Bütün bir menemez hemen minnettar kendi vakti medisinin kadınlarından uçak şeyde. Şimdi darı derman ayrım bir darlava şunu tekine beredi, yardım da beredi. Mesela devlinin darları, yine bir ayrım bir keserliklerin darlarını tekin alamız şöyden. Mesela şimdi ben özüm her ayda bir merte hipertoniya darısını alamam, 2-3 kıyılını. Ailemde var kesel. İş kılıp bize bu uçakçı medisinin bir pünktünün yerlerinden güzel minnettarımız. Bir de hemen şerait burunluğa nispeten hem yakışı, üzeri hem yakışı karab durdu. Güzel eylem hürsent, bizem hürsent. Rahmet ketti bunları. Sağlık bu insanın en katta boyligidir. Yurtimizda tibbiyot sohasiga ham alohida e'tibor qaratilayotgani bejiz emas. O'tgan yillarda aholini tibbiy xizmat bilan qamrab olish bo'yicha ulkan ishlar amalga oshirildi. Darhaqiqat, bularning barchasi xalqimizga zamon talablariga mos yuqori sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish, aholi salomatligini mustahkamlash va tibbiy madaniyatini yuksaltirishga xizmat qiladi. Hozirgi kunda ushbu qishloq vrachlik punktida ayollar maslahatxonasi, oila markazi, stomatologiya laboratoriya hamda ijtimoiy dorixona mavjud. Ijtimoiy dorixonada barcha turdagi dori-darmonlar mavjud bo'lib, aholi ushbu dorilarni arzon narxlarda xarid qilmoqdalar. Men Ellikqal'a tuman tibbiyat birlashmasiga qarashli Oyxala qovusini va shifokori Xo'jayniyoz Bayrat bo'laman. Bugungi kunga kelib Ellikqal'a tuman tibbiyat birlashmasiga qarashli bo'lgan tez tibbiy yordam bo'limi Oyxala shaharchasida tez tibbiy yordami 8111 aholiga xizmat ko'rsatib turibdi. Bunda asosan ko'proq shu og'ir ahvolda kasallarimizga tez-tez xabar olib va chaqiriqlarga vaqtinda yetib borib xizmat ko'rsatilib turibdi. Shuningdek, mazkur qishloq vrachlik punktida har haftada aholiga kuz-qish mavsumida uchraydigan yuqumli kasalliklar haqida tushuntirish targ'ibot ishlari olib boriladi. Ko'pchilikning qo'rquviga sabab bo'layotgan koronavirus kabi yuqumli kasallikning oldini olish borasida tibbiy xodimlar birgalikda targ'ibot ishlari ham olib bormoqdalar. Bundan tashqari ona va bola salomatligi, ayollar salomatligi bo'yicha ham hudud aholisiga tushuntirish ishlari olib boriladi. Darvoqa, ushbu oilaviy poliklinikada tez tibbiy yordam xizmati ham yo'lga qo'yilganligi aholiga birinchi tez tibbiy yordamni ko'rsatishga va kasalliklarni profilaktika qilishga xizmat qilmoqda. Ayni paytda esa mazkur qishloq vrachlik punktiga kuniga 30 dan ortiq fuqaro murojaat qilmoqda. Bu esa albatta sohadagi o'zgarishlarni xalqimiz sezganliklari va bu imkoniyatlardan to'liq foydalana olayotganlardan dalolat beradi desak adashmagan bo'lamiz. Alisher Navoiy milliy ma'naviyatimiz, ona tilimiz, adabiyotimiz ravnaqiga ulkan hissa qo'shgan daho shoirdir. Mamlakatimizda kitobxonlikni rivojlantirish, ta'lim, tarbiya, ma'naviyat, ilm-fanga e'tibor qaratish borasidagi islohotlar jarayonida shoir bobokalonimiz merosini mukammal o'rganishga katta e'tibor qaratilmoqda. Ellikqal'a pedagogika fakulteti tomonidan Alisher Navoiy tavalludiga bag'ishlangan tadbir tashkil etildi. Hozir shu haqida 9 fevral buyuk ajdodimiz Alisher Navoiy tavallud topgan kun. G'azal mulkining sultoni o'zbek tili asoschisining Xamsa tarix mulki ajam devoni foniy kabi bebaho asarlari adabiyotimizning eng katta boyligidir. Necha asrlardan buyon mazkur asarlar adabiyot ixlosmandlari tomonidan sevib mutolaa qilinadi. Har avlod o'zi uchun undan nimanidir topadi. Alisher Navoiy tavalludi har yili keng nishonlanadi. Buyuk ajdodimizning 579 yilligi ham mamlakatimizning
yilning barcha hududlarida keng nishonlanmoqda. Jumladan Ellikqal'a tuman 18-chi sonli bolalar musiqa va san'at maktabida sana munosabati bilan Ellikqal'a pedagogika fakulteti talabalari tomonidan bayram tadbiri nishonlandi. Unda Ellikqal'a tuman hokimi o'rinbosari Begzod Alimov, Ellikqal'a tuman madaniyat bo'limi rahbari Aysha Matniyazova, tuman hokimligi vakillari hamda Ellikqal'a pedagogika fakulteti professor o'qituvchilari ishtirok etishdi. Tadbir dastavvalida Ellikqal'a tuman hokimi o'rinbosari Begzod Alimov so'zga chiqib, Alisher Navoiy ijodida insonparvarlik, ko'ngil va tabiat uyg'unligi, odamiylik g'oyalarining o'rni va ahamiyati haqida ta'kidlab o'tdi. Shundan so'ng Ellikqal'a tuman madaniyat bo'limi rahbari Aysha Matniyazova so'zga chiqib, Navoiy dahosining buyuk fazilatlari haqida fikr bildirdi. Shuningdek, tadbir davomida Ellikqal'a pedagogika fakulteti professor o'qituvchisi Xursandbek To'liboyev tomonidan Navoiy g'azallaridan ishq madhi mavzusida ma'ruza tinglandi. Ellikqal'a pedagogika fakulteti talabalar tomonidan Navoiy g'azallaridan namunalar aytilgan she'r va qo'shiqlar yig'ilganlarda katta taassurot qoldirdi. Ko'zlar nur kecha tong otguncha uyqu kirmadi. Lahza-lahza chiqdi bu. Chiqdi yo'lida intizor. Keldi jon og'zimga yuqdi. Urushim batqoq. Navoiy ulug'langan ijtimoiy adolat, odamlar og'irini yengil qilish, hayot farovonligini yuksaltirish, ilg'or yangiliklarga intilishga oid ezgu g'oyalar aks ettirilgan sahna ko'rinishlari namoyish etildi. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, bugungi kunda ushbu mavzular hayotimizning mazmuni, islohotlarning pirovard maqsad muddaosiga aylangani e'tiborga molikdir. Men ham bir loyih oddiygina taqinchoqni o'rnagandim. Men shu yerda sindon yetasiz. Anglayapmanki, bu yerga kelib, aslo xato ish qilmabmen. Mana endi sizning ijod namunalaringizdan bahramand bo'lurmen. Tadbir yakunida faol ishtirok etgan yoshlar Ellikqal'a tuman hokimligining faxriy yorliq va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Ulug' ajdodlarimizni xotirlash, ularning bebaho meroslarini avlodlarimizga yetkazish maqsadida respublikamizning barcha hududlarida xotira kechalari o'tkazish an'anaga aylanib qolgan. Har yili 9-fevral buyuk bobo kalonimiz Alisher Navoiy tavallud kuni ko'tarinki ruhda katta tantana sifatida o'tkazilib kelinadi. Shu kunlarda Sharq she'riyatining yorqin namoyondasi Alisher Navoiyning 579 yilligi nishonlanmoqda. Buyuk shoir va mutafakkirga bag'ishlangan adabiy badiiy kecha Ellikqal'a tuman maktabgacha ta'lim bo'limiga qarashli Shabnam oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotida bo'lib o'tdi. Bayram tadbirda jajji bolajonlar bir-biridan qiziqarli chiqishlari bilan barchaning dilini xushnud etishdi. Ayniqsa jajji qizaloqlarning milliyligimizni aks ettiruvchi raqslari bayram tadbiriga yuqori ruh bag'ishladi. Buyuk bobokalonimiz asarlari mujassamlashgan sahna ko'rinishlari tarbiyalanuvchilarning naqadar san'atga qiziqishlarini ko'rsatib berdi. Bolajonlar g'azal mulkining sultoni bo'lmuş Alisher Navoiy bobomizning ruboylarini yuqori qiziqish bilan aytib berishdi. Bunday tadbirlarni o'tkazishdan maqsad buyuk ajdodlarimizning boy adabiy merosini o'rganish va targ'ib etishni keng yo'lga qo'yish kabi ilg'or g'oyalarni o'z ichiga olgan. Qurbatda g'arib shodimon bo'lmas emish, ay shahi u mehribon bo'lmas emish. Oltin qafas ichida gar qizil gul bitsa, mehr bulbulga tikanlik oshiyon bo'lmas emish. Men Alisher otam zabondir, ruboki amon amondir, zallari xudoyi jondir, Navoiy bobomlar buyuk odamlar. Darvoqe, bugungi kunda Alisher Navoiy o'zbek tili va adabiyotiga qo'shgan ulkan hissasini kelajak egalari hisoblanmish yoshlar qalbida chuqur joy egallashi ularning ajdodlarimizga munosib avlod bo'lib, voyaga yetishlarda keng zamin yaratadi. Mana bugun bizning Shabnam do'stlik nodavlat ta'lim muassasamizda Alisher Navoiy bobomizning 579 yilligi tantanali ravishda nishonlandi. Bunda bolajonlarimiz Navoiy bobomiz haqida she'r, qo'shiqlar, uning hayotidan lavhalar ijro etishdi.
O'zbek mumtoz adabiyotini yuqori pog'onaga ko'targan ulug' iste'dod sohibi mutafakkir Alisher Navoiy o'z ijodiy faoliyati bilan jahon adabiyotining yirik namoyandalari safidan faxrli o'rinlar egallaydi. Ulug' ajdodlarimizni xotiralash, ularning bebaho ma'naviy merosini avlodlarimizga yetkazish maqsadida ularning tavallud sanalarida butun respublikamiz bo'ylab xotira kechalari o'tkazish odatiy an'anamizga aylanib qolgan. Kuni kecha Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 5-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ham so'z mulkining sultoni shiori ostida tadbir bo'lib o'tdi. Har bir ota, har bir mo'ysafid umri hikmatlarini ko'rsatib, nafos arqonlari o'sishi kerak, farzandlarga nabiralarin Alisherni o'qish kerak. Bir bolaga butun mamlakat, ba'zan esa 40 kishi kerak, beshiklardan tushib bolalar Navoiyni o'qishi kerak. Siz deysiz, yo'l topishi kerak, uy qurib pul topishi kerak, yo'q, u orqilishi kerak, Navoiyni o'qishi kerak. O'tkazilgan mazkur tadbirda Navoiy ijodiy merosining yosh avlodni har tomonlama barkamol qilib tarbiyalashdagi ahamiyatini misollar asosida e'tirof etdilar. Darhaqiqat, buyuk mutafakkirning Xamsa, Tarixi Mulki Ajam, Devoni Foniy va boshqa asarlari bebaho merosi adabiyotimizning ma'naviy boyligidir. Uning g'azal, ruboiy, fard, qit'a muhammaslarini o'qib, bu kabi janrlarda hech bir shoir Navoiydek ijod qilmaganini anglaymiz. O'tkazilgan bayram tadbiri davomida chindan ham shoir asarlari dunyo bo'ylab yuksak parvoz etmoqdaligi va ahli jahon uning ma'naviyat chashmasidan bahramand bo'lmoqdaligi alohida tilga olindi. Avliyo desak, avliyolarning avliyosi, mutafakkir desak, mutafakkirlarning mutafakkiri, shoir desak, shoirlarning sultoni bo'lgan buyuk bobokalonimiz Alisher Navoiy tavalludiga bag'ishlab yurtimizning barcha jabhalarida bugungi kunda adabiy badiiy kechalar o'tkazilmoqda. Bunday adabiy badiiy kechalarning o'tkazilishidan maqsad o'quvchi yoshlarimizni, kelajak avlodlari bo'lgan o'quvchi yoshlarimizni ilm ma'rifatli ota-bobolarimizga bo'lgan mehr, muhabbat tuyg'ulari bilan shakllanuvchi farzandlar bo'lib yetishuvda katta muhim rol o'ynaydi deb o'ylaymiz. Mana bugun maktabimizda o'tkazilgan mana shunday tadbirlardan birida bobokalonimiz Alisher Navoiy ijodini o'rgangan yosh avlodni ko'rib, o'zimizning qalbimiz ham faxr, iftixor tuyg'ulari bilan ilm-ma'lum to'ldi. Bundan keyin ham maktabimizda mana shunday tadbirlarni keng o'tkazilishini, o'quvchilarimizni yanada kengroq, yanada chuqurroq o'rganishi, Navoiy bobomizning ijodlarini o'rganilishini ta'minlaymiz degan umiddamiz. Maktabning faol o'quvchilaridan biri Kamola Sadullayeva, g'azal mulkining sultoni Alisher Navoiy va uning ijod yo'li haqidagi ma'ruzalari bilan tadbirda ishtirok etar ekan, mana shunday buyuk ajdodlarimizga munosib avlod bo'lishlari kerakligini yana bir bor chuqur anglab yetdik, deydi. Bizga shunday shart-sharoitlarni yaratib berayotgan muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga va tumanimiz hokimiga kattakon rahmat aytamiz. Biz shunday buyuk simo Alisher Navoiyni avlodi ekanimizdan faxrlanamiz. Darhaqiqat, Alisher Navoiyni qancha e'tirof etsak, qancha tilga olsak ham oz. Bobokalonimizning butun dunyoda sevib o'qiladigan 14 tilga tarjima qilingan asarlari o'zbek nomini, milliy urf-odat va an'analarimiz, ulug' qadriyatlarimizni olamga tanitishga asos bo'lgan. Shunday ekan, har birimiz buyuk bobokalonlarimizning haqiqiy davomchilariga aylanmog'imiz darkor. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. ETV'dan uzoqlashmang, xayr, salomat bo'ling.